Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Hozir sizlar bilan biz matematika darsini o'tamiz. Bugun yangi mavzuyimiz 757-misol va 763-misollarni masalalarini yechish. Bu misol va masalalarni yechish bilan o'tilgan mavzularni takrorlab o'tamiz. Daftarlaringizni olib, bugungi sanani yozib, mustaqil ishi deb yozasiz. Sizlar bilan biz mustaqil misol yechamiz. Amallar tartibini to'g'ri qo'ygan holatda mana shu misolni yechamiz. Agar 3 minutning ichida to'g'ri qilib yechgan bo'lsangiz, sizning bahoingiz albatta 5. Endi e'tiboringizni kitobimizdagi 757-misolga qaratsam. Masalaga. Masalada maydon haqida, yer maydoni haqida gap ketgan. Umumiy maydoni 1 gektarga teng bo'lgan mana bu maydon berilgan. Maydonning hajmi 1 gektar. Mana shu maydonga sabzavot ekinlari ekilgan. Maydonning yarmiga kartoshka, qolganiga karam ekilgan. 1 gektar maydon yarmiga kartoshka, qolganiga karam ekildi. Qancha maydonga karam ekilgan deb bizdan karamning maydoni so'ralyapti. Masalani yechishdan avval biz bilganimizdek 1 gektar yerning qancha metr kvadrat ekanligini topib olamiz. Masalaning berilishi mana shunday. Maydon 1 gektar, kartoshka yarmiga teng. Karam noma'lum. Demak, bizning noma'lum hajmimiz karamning qancha maydonga ekilganligi. Topishimiz kerak bo'lgan so'roqni ham bilib oldik. Endi yechishni o'zimiz bajaramiz. Javobni to'g'ri qilib yozamiz. Albatta, masalani yechib bo'lganingizdan keyin WhatsAppdan menga tashlasangiz, men to'g'ri javobni belgilab baholab beraman. Kitobimizdagi 758-misolni og'zaki mustaqil ishlab ko'ramiz. Qani bo'lmasam, kitobdagi 758-misolga qaraymiz. 8817 bilan 925 ni yig'indisini toping. B variantida 10 mingdan 972 ni ayirmasini toping. To'g'ri topgan bo'lsangiz barakalla. Endi diqqatingizni kitobimizdagi 759-masalaga qarataman. Masala avtobus haqida, avtobusning bosib o'tgan yo'li haqida aytilgan. Mana bu chiziqni, ikki tomonidagi strelkasi bor chiziqni avtobusni bosib o'tishi kerak bo'lgan yo'l deb belgilab olsak, e'tiboringizni qarating. Avtobusning tezligi 70 km soat bilan teng ekan. U 3 soat vaqt yuribdi. Agar sizlar bilan biz bilamiz, masofani topish formulasini bilamiz. Masofani s deb belgilaganmiz. Masofani topish uchun tezlikni vaqtga ko'paytirardik. Shundaymi? Endi biz bu yerda mana shu yo'lni bosib o'tganligini topib oldik. Masofani topish uchun vaqtni soatga ko'paytirdik. Endi bizdan so'ralyapti. Bosib o'tilgan yo'ldan 2 marta ortiq masofa qoldi. Bizdan mana shu strelkadan bu strelkagacha bo'lgan masofani so'rayapti. Demak, mana bu yerdagi ortib qolgan yo'l, mana bu yerdagi bosib o'tgan yo'ldan 2 marta ortiq masofaga teng ekan. Avtobus hammasi bo'lib qancha yo'lni bosib o'tdi? Degan so'roq bilan bizga murojaat qilyapti. Bir o'ylanib ko'rsak. Demak, avtobusning bizga soat tezligi ma'lum. Mana bu tezlik 70 km soat tezlik bilan yurgan, vaqti 3 soat yurgan. A masofasi ana shu bosib o'tgan masofadan tashqari yana 2 marta ortiq masofaga ega bo'lgan. O'ylanib ko'ring. A to'g'ri topdingiz. 70 bilan 3 ning ko'paytmasini yana 2 ga ko'paytirib qo'yamiz. Yechishni o'zingiz to'g'rilab yechib, javobini yozing. Uyga vazifa. Kitobimizdagi 763
misolni 111-betdagi 763-chi misolni bajaramiz. Misolda murakkab tenglamalar berilgan. Murakkab tenglamalarni to'g'ri qilib yechishga harakat qiling va albatta yechib tugatganingizdan keyin WhatsApp orqali menga yollashni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.